Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga Belmester X5 variantini, elektromobilini tanishtirib o'taman. Bu elektromobilimiz bitta zaryadkada 520 km yuradi. 520 km yuradi. 218 ta ot kuchiga ega. Bu degani 8,5 soniyada 100 km tezligiga chiqa oladi. Mana orqa tarafdan ko'rinishi elektromobilimizni. 220'de uçup gelen elektromobil 0%'de tolgunuca 10 saatte zaryadga oladı. 3 fazla da bo'lsa 1 saat, 2 saatte 100% bo'ladi. Mana balonumuzun razmerleri. Balonumuzun razmeri. Hoş, has ayıp vermem. 215'ke 55 R18 balonumuzun razmeri. Maksimal tezligi 150 km. Az mashinamizni ochib ko'rsatib beraman. Batareya quvvati elektromobilimiz 69 kilovat. Mana bu elektromobilimiz kaliti. Mana az mashina açıldı. Mana qulflandi. Mana men kelganimdan keyin ochiladi. Bu kirib chiqadi. Mana salonimiz. O'rtada planshetimiz joylashgan. O'rindiqlarimiz eko kuj emas. 100% natural kuj ekan. Erinde ovozli assistent. Bu yerda pastakanliklarim bar mavjud. Rulimiz multirul. Bu yerda kamera bor. Ya'ni yuz ko'rinishini aniqlovchi kamera. Tepada panorama lyuk bor. O'rindiqlarimizda massaj bor, elektronli tarzda regrovka qilinadi. Hozir o'rindiqlarda podagrif bormi yo'qmi shuni aniqlaymiz. O'rindiqlarimizda podagrif yo'q. Mana tepada posolnichniklarimiz. Posolnichnik. Bu ochilganda yonish kerak edi hozir. Mashinani bosiladi. Yoqishi mana aynan shu parkovka tugmasi, start stop tugmasi. Yani tormoz basıp durup basılgen de elektromobil yanadı. Yani gördüğüyle elektromobilimiz yandı. Yani bu yerde açıladı. Hoş bir de mikrofonlarımız görüşken. Barba çokumuz. Endi orqa o'rindiqlarimizni ko'rsataman. Eshikni ochish uchun biz yo bu yog'ini bosib, bu tarafini ochishimiz mumkin yoki mana chiqadi u. O'zi. Mana orqa o'rindiqlar. Bu yerda ikkita Type-C USB port bor. Va deflektorlar mavjud. Bir de podlokotnik ve iki de podstakanliklar mavjud. Hozir mana bagajimiz elektronli tarzda ochiladi. Mana yongan faralarimiz orqa tarafdan juda chiroyli ko'rinadi. Mana bagajimiz. Keng. Bu yerda zapaskalar turadi. Xavfsizlik choralari desa ham bo'laveradi. Biz elektromobilimizni oddiygina tortib qo'yish orqali desak, o'zimiz mexanik tarzda yopsak ham bo'ladi, tugma orqali yopsak ham bo'ladi.
elektromobilimizi. Əgər məbada satın olmaq üçün vəsələr 90-349-57 rəqamlarına qonqıraq qılasızlar. Yeni videolarda görüşkünce hayır.